Don digidon. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan uychi bolalar original. Xo'p, akalar, Sergeli Sputnik 16 A da joylashgan. 16 qavatli xonadonimizni 8-etaji, 3 xona skladniy planirovka, 75 kvadrat. Uyimizning narxi xohlasangiz kredit davom ettirish tartibi bilan ham sotiladi. 36 ming dollar berib, 30 ming dollar kredit davom ettirasizlar. Xohlasangiz kredit nomingizga переоформление qilinadi, naqdga ham sotiladi. Orientir metro 5-bekat. Hozir bolalarimiz obzor qilib berishadi, ichkarini ko'rib boqamiz. Kiraverishimizda chap qo'lda tualet, keyingisi vanna. Vanna tualeti ham patologiyacha ham kafel qilingan. И keng. Kuxnyasi, kuxnya mebel joyida qolyapti, rosa ham chiroyli mebel yasatilgan. Juda ham kattagina и balkoni ham bor. Birinchi xonasi mehmonxona. Keyingisi spalni. Keyingisi detskiy. Oynalari reshotka qilingan. Yaxshi uylarni sizlarga ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha arzon variantlarni obzorini qo'yamiz. Sog' bo'linglar, uychi bolalar sizlar bilan.